Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, apa ukalar, opa singillar. Mana bugun yangi videomizni chiqaramiz. Bir singil haqida she'r yozgandim. Shu yaqinda yozildi. Ancha vaqt ko'rinmay qolganim sababi bir shamollab qolgandikda, bir hechimga yotuvdik. Ana bugun sog'aydik. Shu yozgan yangi she'rimni sizlarga havola qilaman. Shu singil haqida biladi. Unda ketdik. Arimasin kulgu yuzingdan, yosh oqmasin aslo ko'zingdan. Allohim qo'ymasin o'zingdan. Sen onamdek mehribon singlim, to hayotsan bearmon ko'nglim. Eslatasan mushfiq onamni, fayz nurisan ko'ngil xonamni, malhamisan dardu nolamni. Sen onamdek mehribon singlim, to hayotsan bearmon ko'nglim. Seni o'rning onamdek buyuk, pok yuraging onamdek kuyuk, suhbatlaring onamdek suyuk. Sen onamdek mehribon singlim, to hayotsan bearmon ko'nglim. Quvna farzandlaring bag'rida, halovat ko'r ular davrida. Farishtasan akang qalbida, sen onamdek mehribon singlim, to hayotsan bearmon ko'nglim. Bu she'rni singlisi borlar singillaringizga, opalaringizga yuborib qo'yinglar.